Senatorlar Aydar Arnasoy kullar tizimida vujudga kelayotgan muammolar yuzasidan hukumatga parlament so'rovi yuborish masalasini ham ko'rib chiqishdi. Kullarda 1994-2000-yillarda 44.1 milliard metr kub suv bo'lgan bo'lsa, hozirda 37.7 milliard metr kubga pasaygan. Bunga kullar tizimidan noto'g'ri foydalanish sabab bo'lmoqda. Kullar tizimi bilan bog'liq ekologik muammo jiddiy. Ayrim qirg'oq bo'ylarida suv sathi 15-50 metrga ortga chekinib, 20 santimetrgacha tuz qatlami hosil bo'lgan. Bu esa kuchli shamol vaqtida tuzli changlarga sabab bo'lmoqda. Ekin maydonlari va inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Aydar Arnasoy tagida 10 santimetrli quyqa bor, il bor. Bu il da serovodorod yoki vodorod sulfid deyiladi. Ochilib qoladigan bo'lsa, bu atrof muhitga juda ham katta ifloslantiruvchi serovodorod tarqalganadigan bo'ladigan bo'lsa, u yerda ekotizimni ko'plab ehtiyot faunasi yoki gidroflorasi yo'q bo'lib ketishi mumkin. Har yili Aydar Arnasoy suv ko'llar tizimiga 3,5 kubokilometr suv kelib tushgan. Shundan 2 kubokilometr chuchuk suv kelib tushgan, lekin hozir chuchuk suv to'xtadi. Ertaga bu ekotizim butkul barbod bo'lib, salbiy ta'siri undan battar bo'lishi mumkin. Ta'kidlandiki, Aydar Arnasoy ko'llar tizimidagi ekologik muhit o'z vaqtida yaxshilanmasa, yana bir orol fojiasi yuzaga kelishi mumkin. Mo'ynoqda shu Aydar Arnasoydan 30 barobar katta 1000 kubokilometr hajmdagi dengiz yo'qolib ketgan. Mana qisqa periodda. Shuni men alohida aytmoqchi edim, Toshkent shahridan uncha uzoq emas masofada bo'lgan mana shu hududga agar jiddiy qaramas ekamiz, vaqtida chora tadbirlar ko'rmas ekamiz, orol muammosini mana shu yerga Toshkent yaqiniga olib kelgan bo'lamiz. Mazkur ekologik muammo yuzasidan barcha takliflar umumlashtirilib, hukumatga parlament so'rovi yuboriladigan bo'ldi.